Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlar uchun mana bugun Anxor Residense turar joy majmuasidan o'zgina video ro'yxatga qo'ygan edim. Ko'ringlar, mazaqlilar sizlar uchun foydali video bo'ldi degan umiddaman. Mana bu turar joy binosi uje qurib bitkazilib, topshirilishga tayyor bo'lish holatida ekan. Bir tarafi uje yetib qoldi. Bemalol kelib ko'rib tanishishlar mumkin. Mana shu maketlarni ham ko'rish imkoniyati bor sizlarda, bemalol joylasanglar bo'ladi. Va menga mana bunaqa kitoblarni ham berib yubordi. Ularni ham sizlarga taqdim etaman. Sog'-salomat bo'linglar. Aziz tomoshabinlar, mana nima deyiladi bu? Anxor Residense. Bu turar joy jilomi yo targ'ov sentrmi bu? Qanaqa joy bu? Bizda 3 ta blok bo'ladi bizda. 2 ta blok A, I, C blok jilo bo'ladi, o'rtasida biznes sentr. Ha, o'rtasida biznes sentr. Necha qavatli bu? 20 qavatli. 20 qavatli bino. Bu yerda hamma obslujaniya, hamma anaqasi bor. Bu yerda ana Anxor joylashgan. Bu yerda parkovkasi podzemniy ekan, yer tagida podval. Bo'ladi. 2 qavatli, bitta xonadonga bitta parkovka joy bepul beriladi. Ha, xonadondan sotib olsa, parkovkasi ham bepulatni bo'ladi, bepul bo'ladi. Faqat kadastrsiz. Faqat ishlatishga beriladi. Kadastr berilmaydi parkovkaga. Ha, parkovkani kadastr, ha, endi u kadastr u anaqa bo'lib qoladi. Uy necha kvadratdan necha kvadratgacha? Qavatdan boshlab 3-chi qavatgacha jiloy bo'ladi. 4-chi qavatdan jiloy boshlanadi. Har qavatda narx bir xil, 64 kvadratdan boshlanadi 230 kvadratgacha. Ha, bu yerda qavatiga qarab narx belgilanmaydi, boshqalarga qara, masalan, boshqa bir turar joylarda narxiga qavatiga qarab belgilanyapti-da, shunga munsa yaxshi. Narxini ayta olasizmi, necha puldan necha pulgacha masalan kvadrati? Katta kichigiga qarab kvadrat belgilanadimi shunda? Har qavatda o'zi narx bir xil, lekin kvadratiga ozgina o'zgaradi narx. Ha, katta bo'lganda qimmatroq bo'ladimi shunda? Yo'q, qarang, Minerva masjidga qaraydigan bo'lsa qimmatroq bo'ladi, Malika tarafga qaraydigan bo'lsa arzonroq. Ha, tushunarli. Tushunarli. Primerda necha puldan endi? Kvadrat masalan eng kichigimiz 2,5 million sirik. O'rtacha 13 million. Arzoni 9 12,5 million. Ha, eng arzoni 12,5 million. Qolgani 13 milliondan boshlanadi. Ha, yaxshi. Mana orqa tarafi. Bu orqa tarafi Malika savdo majmuasiga qaragani bu. 20 qavat. Juda qulay. Bu endi hammasida balkoni bormi shunda? Hamma xonadonda? Yo, bu o'rtada ham joylashgan anaqasi bor-da? Yo, bu tarafda demoqchiman. Balkoni yo'q, yo'q ekan-da, hammasida bor ekan-da balkon. Hammasida balkon bor. Terrasa anaqa ekan-da. Qavatda 6 ta xonadon bo'ladi, hammasida balkon bor. Yaxshi. Blok, blok. Birdan 3-gacha. Juda zo'r. Suvni bo'yida juda chiroyli manzara zo'r. Bu yog'i Minerva masjidda. Buni mana ko'rishlar mumkin, narxlari bilan ham tanishib oldinglar. Uyni orqa tarafi. Telefon nomeringizni yozib qo'ysam bo'laveradimi? Mana azizlar, Anxor Residense binosi uje salkam 60% sotuvda sotib bo'lishibdi.
qurilayotgan joyi mana, joylashgan joyi. Bu yer ham oldingi videolarimda aytganimdek, Anxor turar joy binosini oldida joylashgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin maketi. Buni istay. Buni lokatsiyasi mana azizlar, Oq masjid, Minor masjidi va mana endi bu bank, biznes center va tele minora. Bu tarafta mana shu yo'lda chiqsanglar, Malika savdo majmuasiga kelishlar mumkin. Azizlar, sizlarga bu videolarim yoqqan bo'lsa, like va podpiska degandek hamma so'rar, men ham o'rganib qoldim. Like, podpiska so'rashdi. Mana azizlar ko'rishlar mumkin, qanaqa darajada qurilishi, men maketlarini ham ko'rsatdim. Deyarli qurilib bo'lgan 20 qavati mana ko'rishlar mumkin. Men o'rtasidagi turgan mana shu joyi targ'ovi center bo'lar ekan. Bu joy bo'lsa, bu yonidagi turar joy binolari, har bitta xonadonda balkoni bor ekan. Faqat bu yerda narx belgilanish holati mana shu taraf, Minor masjidiga qaragan taraf sal 2 million, adashmasam 1 million sal qimmatroq sotilar ekan. Chunki mana bu ko'rib turganingizdek, Minor masjidining oldida joylashgan, mana bu yerda suv, ertalabda turganingizda va bir boshqacha manzara bo'ladi adashmasam. Shuni hisobiga sal qimmatroq bo'lar ekan. Lekin adashmasam 13 milliondan degan holatda ana shu kvadratiga normal holatda bo'ladi. Chunki shaharning qoq markazida joylashgan bunday turar joylarda absolyutno hamma narsa zo'r. Sababiki mashinangizni turish uchun joy ham bepulatni berilar ekan. Muammo bo'lmaydi. Azizlar, kelib ko'rishinglar mumkin. Like va podpiska bosasizlar degan umiddaman. Sog' salomat bo'linglar.